Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda O'zbekiston sobiq adliya vaziri Bobur Malikov bilan suhbat. Amerikadagi bugungi iqtisodiy manzara. Mobil salom. Bu davlatdan kim deportatsiya qilinadi? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohruh Hamroh. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. AQSh-O'zbekiston o'rtasida diplomatik aloqa o'rnatilganiga 25 yil bo'ldi. Chorak asrlik munosabatlar murakkab ko'rinishga ega, lekin tomonlar bir-birini yaqin hamkorlar deb ataydi. Diplomatik yubiley munosabati bilan o'zaro tabrik almashgan O'zbekiston va AQSh rahbarlari hamkorlikdan manfaatdor ekanini aytgan. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Bobur Malikov, O'zbekiston sobiq adliya vaziri, Washingtondagi sobiq elchi. Uzoq vaqt AQSh davlat departamenti qoshidagi diplomatiya institutida o'qituvchilik qilgan. Bobur Malikov bilan O'zbekistondagi siyosiy o'zgarishlar, sud adliya tizimi islohoti, AQSh va Rossiya bilan munosabatlar to'g'risida suhbatlashdik. Men har vaqt shuni takrorlab kelyapman. Ha, biz hozir Mirziyoyevni qo'llab-quvvatlashimiz kerak, albatta. U yosh prezident, ish tomondan olganda, yoshini hisobga olmaganda. Lekin birinchi qadamlardan bo'ladigan qadamlardan shu narsaki, O'zbekistonda huquqiy davlat tashkil etilishi kerak. Huquqiy davlat bo'lgandan keyin huquq hamma narsadan ustun bo'lgandan keyin boshqa qadamlar qilish mumkin. Avvalambor huquqiy davlatda inson himoya etiladi huquq tomonidan. Mana shundan boshlash kerak. Mening fikrim shu. Huquq haqida gapirdingiz, o'sha ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy sohalarda ko'zlanayotgan islohotlarni bir natija berishiga ishonasizmi? Chunki mana oxirgi paytda ba'zi farmonlar chiqyapti, kuzatayotgan bo'lishingiz mumkin. Umuman ish tashkil, to'g'ri tashkil qilinyaptimi? Va agar kuzatib borayotgan bo'lsangiz, Islom Karimov paytida ishdan chetlatilgan yoki hibsga olingan ayrim kadrlar qaytib kelyapti yana siyosiy sahnaga. Bunga munosabatingiz qanday? Bu odamlarni men tanimayman. Nima uchun sudlangani endi bilasizlar. Misol uchun davlat mulkini talon-taroj qilgan yo boshqa bir jinoyat qilgan degan gaplar bor. Men bu odamlarni tanimayman va bular haqida bir narsa ayta olmayman. Gap boshqa narsada. O'sha huquqiy davlat qurayotganlaringni eng avvalambor sud tizimini mustahkam, mustaqil qilib tashkil etish kerak. Sud tizimi hech qanday boshqa tashkilotga misol uchun qaramli yo bir ularning ostida bo'lishi mumkin emas. Misol uchun bir huquqiy piramida qurilganda, huquqiy piramidaning eng boshida, eng ustida sud tizimi bo'lishi kerak. Va boshqa tizimlarda, men misol uchun militsiya, milliy xavfsizlik xizmati, prokuraturadan bu baland bo'lib turib, ular bilan sudning orasida bir joy bo'lishi kerakki, bu tuzumlar sudga hech qanaqa ta'sir o'tkazmasligi kerak. Siz mana sud hokimiyati haqiqiy mustaqil bo'lishi kerak deyapsiz. Bu narsaning huquqiy asosini yaratganimiz bilan O'zbekistonda mana shu darajaga, mana shu talabga javob beradigan sudyalar, huquqshunoslar bormi? Balki ular sudya bo'lib ishlashni xohlamas, ularni rag'batlantirish uchun nima qilish kerak? Endi eng avvalambor bir sudya odamlarning taqdirini hal qiladigan sudya.
uning maoshi misol uchun bir oddiy pastavoy militsionerdan kam bo'lgandan keyin qanaqa bu og'riq bo'lishi mumkin. Pora ham o'shidan chiqadi. Korrupsiya ham shundan chiqadi. Shuning uchun sudyalarda haqiqiy mustaqil, mustahkam o'tiradigan sudya bo'lish uchun ularga haqiqatan yaxshi-yaxshi maoshlar tayinlash kerak. Mana xuddi Gruziyada bilasiz, Saakashvili kelgandan keyin butun GAIni tarqatib yuborgan, haydagan. 10 GAI xodimining o'rniga bitta xodimini olib kelganda, lekin o'sha 10 maoshini bunga to'lagan. Shuna qilish kerak sudyalarda ham. Bu yerda mana Amerikada sudning og'rig'ini bilasiz. Hech kim hech narsadan qo'rqmaydi, suddan qo'rqadi. Qani hozir prezident Trampning o'sha farmonlarini to'xtatgan qaysi tashkilot? Sud. Tramp bir narsa qila olayaptimi? Yo'q. Ayni sudga murojaat qilinglar, ularga shu bizni dalillarni keltiringlar deyishi mumkin. Sudga hech qanaqa o'zini nimasini o'tkaza olmaydi. Yaqinda aprel oyida O'zbekistonning yangi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiyaga borishi kutilyapti va bizdagi hozirgacha ma'lum xabarlarga ko'ra bu O'zbekiston davlat rahbarining birinchi rasmiy tashqi, demak, xorijga safari bo'lishi mumkin ekan. Shu nuqtai nazardan qaraganda bundan buyon O'zbekiston uchun Rossiya tashqi siyosatda asosiy strategik hamkor bo'ladi deb hisoblasak to'g'ri bo'ladimi? Gap shundaki, yoningda qo'shning bilan iloji boricha murosa qilish kerak. Sen unga misol uchun kechqurun bir kasa osh chiqarsang, ertasiga bir kasa sho'rva olasan. Misol uchun qo'shningga tosh tashlasang, o'rniga ikkita tosh kelib tushishi mumkin. Ha, Rossiya hozir eng yaqin kuchli mamlakatlardan eng yaqini shu Rossiya. Men tushunaman. Hozir misol uchun bir voqea bo'lsa, bir qayerdan ham tashqi dushman O'zbekistonga bostirib kelaron bo'lsa, kimga murojaat qiladi O'zbekiston? Shu Rossiyaga. 70 yillik Rossiya bilan munosabatlar albatta O'zbekistonning o'zbeklarimizning mentalitetda qolib ketgan narsa. Xo'p. 3 millionga yaqin muhojir qonuniy, noqonuniy hozir Rossiyada yashayapti. O'zbeklar. O'zbekistonliklar emas, o'zbeklar, o'zbek millati. Ishchi migrant. Ishchi, ha, yana bir bor qonuniy, noqonuniydan qat'iy nazar shu yerda. Ularni qayerga yo'qotish mumkin. Mana misol uchun Rossiya bilan aloqa uzildi. Uzil kesil tamam. Ertasiga 3 million o'zbekni olishadi. O'zbekiston qaqa sig'adi bu 3 million bolalar, yigitlar. Undan tashqari bu 3 million hozir ishlayotgan muhojirlar pul topyapti Rossiyada. Va uning pul, ularning pul topishi O'zbekistonda pul topishdan ancha baland. Bu pullar hammasi qayerga kelyapti? Kimning xazinasiga tushyapti? Qaysi mamlakatning xazinasiga? O'zbekiston xazinasiga tushyapti. Albatta bu ham ikkinchi tomon. Qayerga bormagan? O'zbekiston bilasiz, O'zbekiston dunyoda ikkita mamlakatdan biri qo'shnilari ham dengizi yo'q. İkkita mamlakat orqali o'tish kerak dengizga. Ha. Bittasi Liechtenstein edi. İkincisi O'zbekiston. Borsangiz ham o'sha bitta temir yo'l bor. Toshkentdan Orenburggacha Qozog'istonni bosib o'tasiz. Bu yoqqa borsangiz, kelib o'sha Turkmanbosh shahariga taqalasiz. Bu yerda misol uchun temir yo'llarda hammasini Karimov kesib tashlagan. Endi ochilsa ochiladi, o'sha Frunze Osh temir yo'li bo'lardi, esingizda bo'lsa, yo Dushanbega borish mumkin edi. Bitta temir yo'l Yevropaga yo misol uchun umuman dunyoga chiqadigan o'sha Toshkent bilan Orenburgni bog'laydigan temir yo'l bor. Ha, iloj yo'q. Gap shundaki, O'zbekiston o'ziga shu Rossiyani strategik partnyor qilib topgan, hamkor topgan holatda ham hukumat o'ylab boshqa mamlakatlar bilan aloqani tuzatish kerak. O'zbekistonning siyosati shunday bo'lish kerakki, dunyo katta. Bepayon dunyo. Dunyodagi hamma mamlakatlar bilan biz aloqa o'rnatishimiz kerak. Umuman
Shavkat Mirziyoyev ichki siyosatda ham, tashqi siyosatda ham sizning fikringizcha mustaqil qarorlar qabul qilishga, mustaqil siyosat yuritishga qodirmi yoki hali ham O'zbekistonda ichki qanaqadir bir kurash, hokimiyat uchun kurash ketyapti deb o'ylaysizmi? Menimcha Shavkat Miromonovich hozir shu yo'lda ketishi kerak. Aytganimdek, mustaqil o'zining siyosatini o'tkazishi kerak. Chunki shu siyosatni o'tkazib, shu ishni qiladigan bo'lsalar, o'zining og'rigini ko'taradi. Xalqning ichida og'rigi hozir juda ham yaxshi. Kichik harakatlar bo'lgan holatda ham xalq shuni sezyapti, xalq shuni qabul qilyapti. Va shuning uchun misol uchun o'sha Rossiyaga borishi ham, Rossiya bilan strategik hamkorlikni o'rnatishi ham aholi juda ham ijobiy qabul qilyapti. Menimcha shu endi albatta u yerda o'zining manfaati bor, misol uchun odamlar ham, mansabdor odamlar ham bor. Ular o'zidan o'zi aniqlanadi va o'zidan o'zi keyin-keyin balki siyosiy sahnada yo'q bo'lishi ham mumkin. Amerika bilan kelajakdagi aloqalar qanaqa bo'ladi? Yaxshi bo'ladi. Ayniqsa mana Tramp kelgandan keyin O'zbekistonga buni zarari ko'proqmi yoki foydasi ko'proqmi? Menimcha Trampni kelgani, ketmagani O'zbekistonga ta'sir etmaydi, chunki Amerika tushunadi, hozir O'zbekiston O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyoda emas, O'rta Osiyoda eng katta mamlakat va u yerdagi misol uchun aholining hisobini olganda, uning vazmini hisobga olganda Amerika albatta O'zbekiston bilan yaxshi. Karimov davrida shunday yaxshi aloqalar bo'lgan, Mirziyoyev davrida bular rivojlanishi kerak va kuchayishi kerak. Va yana bir bor, bu yerda Amerika ham O'zbekiston ham bir narsani hisobga olish kerak. Rossiya bilan misol uchun strategik hamkorligi Amerika bilan strategik hamkorlikka hech qanaqa ta'sir bermasligi kerak. Siz mana tajribali huquqshunossiz, O'zbekistonning AQShdagi birinchi elchisi bo'lgansiz, Adliya vaziri, Oliy sud raisi bo'lgansiz. O'zbekiston hukumati sizni hozir maslahatchilik uchun yoki qaysidir bir lavozimda ishlash uchun O'zbekistonga taklif qilsa borarmidingiz? Taklif qilsa. Qilmasa men bora olmayman. Haqiqatan O'zbekiston misol uchun O'zbekistonning hukumati keling endi shu bizga yordam bering ba'zi bir masalalarda deb taklif qilsa boraman. Bobur Malikov bilan turfa xil mavzularda suhbatlashdik. Muloqotni to'liq holda amerikaovozi.com va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tomosha qiling. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz.